assalomu alaykum, agro teplitsa olami, barchangizga xayrli kun. Roppa rosa 8 kun oldin eslaringizda bo'lsa mana naycha payvand qilgandi. Mana hozir skochlarni ochib tashladim, mana ko'rishlaringiz mumkin mana novdamiz уже birlashib mana yaxshi holatiga уже tutish holatiga kelgan. Mana agar kim novda ajratish mumkin. Mana bu yog'i yam yashil, bu yog'i sariq. Mana e'tibor qilsangizlar, mana e'tibor beringlar, mandarinda novdasi qanaqa rangda bo'ladi. Mana to'g'ri qilinglar shuni, mana o'sha rang, mana bu yog'i, mana shu yerdan, mana birlashtirilgan payvandimiz olgan. Natijasini ko'rsataman degandim. Endi bu qayerdan chiqaradi degan paytlar deb o'ylaganlaringiz, mana shu yerdan mana chiqarishni boshlagan. Mana e'tibor bersangizlar, mana shu yerdan chiqarishni boshlagan. Mana shu yerdan chiqaradi. Va'da qilganimda mana birlashtirilgan joyi, mana keyingi safar novda chiqargan paytda ham videoga olishga harakat qilaman. Charchamanglar, natijalar ko'rsatishda davom etamiz. Mana orqa tomoni bir donagina novda qo'yganmiz. Mana ana shu yerdan, mana e'tibor bersangizlar, mana shu yerdan уже ko'klashib boshlagan. Mana birlashgan joyi va ko'klashni boshlagan yeri mana qo'limni oldida уже boshlagan. Salomat bo'linglar, charchamanglar. Biz video olishda davom etamiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Videoda xato bo'lgan kamchiliklar bo'lsa uzr so'raymiz.